Assalomu alaykum, hurmatli talabalar hamda ularning ota-onalari. Respublikamizda pandemiya munosabati bilan to'lov shartnoma pullarini to'lashda ayrim muammolar yuzaga kelayotgan munosabati bilan sizlar uchun eng qulay mobil dastur orqali, ya'ni PayMe dasturi orqali qanday qilib to'lov kontrakt summasini to'lash bo'yicha qisqacha video yo'riqnoma tayyorladik. Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti Samarqand filiali kesimida. Bu uchun PayMe mobil qurilmasi yoqiladi. Yoqilgandan keyin to'lovlar qismiga o'tamiz. To'lovlar davlat xizmatlari belgilanadi. Undan so'ng оплата в budget. Keyin hisob raqam qismiga oliy ta'lim muassasasining hisob raqami, familiya ism sharif ko'rsatilgan joyda talabaning familiya ismi sharifi, guruh raqami hamda to'lov maqsadi, ya'ni to'lov kontrakt ko'rinishida to'ldirilish talab etiladi. Shundan so'ng to'lov summasi kiritiladi. Bu programmaning qulay tarafi nechta pul to'lanishidan qat'iy nazar xizmat haqi 2000 so'mni tashkil qiladi. Misol tariqasida to'lov summasi kiritiladi. To'lov summasi kiritilgandan keyin oldinga tugmasi bosiladi. Shundan so'ng mana oliy ta'lim muassasasining rekvizitlari kelib chiqadi. Hammasi to'g'riligini tekshirganingizdan keyin plastik kartani tanlab to'lash qismini bosasiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.